Assalomu alaykum, qadrli futbol ishqibozlari, eng so'nggi yangiliklar bilan yana sizlar bilan Futbol olami kanali. Agar sizga tezkor futbol yangiliklari kerak bo'lsa, albatta kanalimizga obuna bo'ling va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying. Biz video rolikni boshladik. Kuniga 2000-3000 rubl ishlashni istaysizmi? Unda kommentariyadagi OMS silkasi orqali FUT65 promokodini aktivlashtirib, ro'yxatdan o'tib 6500 rublgacha bonusini qo'lga kiriting. Ro'yxatdan o'tishga tushunmasangiz, menga Telegramdan yozing. Telegram manzilim video ostida. Italiya matbuoti bergan xabarga qaraganda, Turinning Juventus klubi Paolo Dybalaning xizmatlaridan voz kechish haqida jiddiy aloqa qoldi. Klub rahbariyatining rejasiga ko'ra, Neymar Dybaladan ko'ra ko'proq jamoaga foyda keltiradi. O'z o'rnida Juventus Neymarning maoshi borasidagi talabidan qo'rqmoqda. Ayni paytda Braziliyalik futbolchi dunyoning eng ko'p maosh olayotgan futbolchilardan biri sanaladi. Juventus hali Paolo Dybalaning kelajagi borasida hali rasmiy qaror qilmagan. Italiyaning Juventus klubi jamoa ixtiyoriga oxirgi bo'lib yetib kelayotgan Gonsalo Higuainni kutmoqda. Kasal bo'lgan onasiga yordam berish uchun Argentinaga qaytib ketgan Higuain bugun kechqurun Buenos Airesdan shaxsiy samolyotida Turin shahriga yetib keladi. A seriyaning boshqa barcha futbolchilari singari Higuain ham 14 kunlik karantinga olinadi. Shundan keyingina argentinalik hujumchi jamoa mashg'ulotlariga qo'shila oladi. Shu tariqa Gonsalo transfer yangiliklarini kutish va o'z kelajagiga oydinlik kiritib olish maqsadida Turinga qaytmoqda. Braziliyalik afsonaviy futbolchi Coutinho Barselonaga foyda olib kelishiga ishonmoqda. Braziliyalik sobiq futbolchi Rivaldo yarim himoyachining kelajagi haqida fikr bildirdi. Afsonaviy hujumchi Chelsea uning uchun istiqbolli variant deb hisoblamoqda. Shu bilan birga Barselona Coutinho uchun eng ma'qul variant ekanligini ham istisno qilmadi. Agar transfer ijobiy yakunlanmasa, u Barselonada qolishi mumkin. Unga maoshining ixtiyoriy ravishda qisqarishi ma'lum darajada yordam berishi mumkin. U klubda qolish istagini va o'zining Barselona uchun munosib ekanligini isbotlagan. Agar uning o'zi birinchi qadamni tashlasa, unga nisbatan munosabatlar umuman o'zgaradi, deydi Rivaldo Betfire bilan suhbatda. Internews saytining tarqatgan ma'lumotiga qaraganda, Londonning Arsenal klubi Italiyaning Inter jamoasi yarim himoyachisi Nicola Barellaning transferi borasida muzokara ochishga harakat qildi, biroq Inter darhol o'z o'yinchisini sotib yuborishni haqida o'ylamayotganini bildirdi. Inter 23 yoshli futbolchining transferi uchun 37 million euro sarflagan. Barella birinchi mavsumdagi 29 ta uchrashuvda maydonga tushdi. Inter klubi ushbu transferga to'siq qo'ydi. Antonio Conte futbolchining ulkan iqtidoriga ishonch bildirmoqda. Le Parisien portalining tarqatgan ma'lumotiga qaraganda, Fransiyaning Marsel klubi bosh murabbiy Andre Villas-Boas jamoani tark etishi mumkin. Manbaning xabar qilishicha, 42 yoshli mutaxassisning bu qarorga kelishiga sabab hali hanuzgacha jamoaning kelajagi uchun hech qanday kafolat olmagan. Klub prezidenti bilan bo'lib o'tgan ikki uchrashuv ham uning qarorini o'zgartirishga yordam bermagan. Marsel klubining sport direktori Andoni Subisareti ham tark etishi kutilmoqda. Eslatib o'tamiz, muddatdan oldin yakuniga yetkazilgan Fransiya chempionatida Andre Villas-Boas jamoasi ikkinchi o'rinni qo'lga kiritdi. Germaniyaning Schalke klubi futbolchisi Robbie Matondoga Angliyaning Manchester United klubi qiziqish bildirmoqda. Metro nashrining tarqatgan ma'lumotiga qaraganda, MU 19 yoshli Welsh futbolchini Borussia Dortmund klubi futbolchisi Jadon Sanchoga alternativ sifatida ko'rmoqda. Matondo Schalke klubi 2019 yilning qishida Manchester City klubidan ko'chib o'tgan va nemis klubi bilan 2023 yilgacha shartnoma imzolagan. Uning transfer narxi 8 million euro atrofida baholanmoqda. Videoyimiz sizga yoqsa, albatta videoga like bosing va albatta kanalga obuna bo'lish ham esdan chiqmasin. Eng so'nggi tezkor futbol yangiliklari faqat bizda. Xayr, salomat bo'ling. Keyingi video roliklarda ko'rishguncha.